yapmışız. Bu telefon magazin eken. Keyin bunga kiramiz. Biz va'da qilgandik, hozir shu O'zbekistonning xaritasi bor magazinni ko'rgandik. Shuni ko'rmoqchimiz. Men shuni ko'rmoqchiman. Buni tortishga buyurishibdi. Mana bu yerga kirganingizda ko'rasiz. Qarang. Bu Silk Road deganda mana. Bu IPAK yo'lida O'zbekistonda bor-a bu IPAK yo'li. Ko'rasizmi? Mana buni ketish yo'nalishlarini qilishgan. Juda ham mana Tashkent. Xitoycha yozilgan va o'zbekcha yozilgan Tashkent deb va yonida Qozog'iston. Qozog'iston. Bu yerda ham bitta stan bor ekan, bilmayman, bekitib qo'yishibdi. Odam ochamiz buni majbur Qirg'iziston ekan. Qirg'iziston qilishda mana O'zbekiston Respublikasi. Bu Kaspiy dengizi qilishgan. Kaspiy dengizi bu. Atira. Bilmayman, i Rossiya bor ekan. Sochi. Ko'ryapsiz, IPAK yo'lini o'sha qaysi tomonlama yurish haqidagi bir nimasi bor ekan. Bu yerda Istanbul qilishganda, lekin masjidni ham qurib qo'yishibdi. Menga yoqmagan joy mana shu bo'ldi. Masjidni oyog'ini tagiga qo'yishibdi, nima deymiz? Bula unaqa ma'noda qo'ymagan endi. Ramz taniqlatish uchun qo'yilgan narsa. Menda shu jalb nimamni fikrimni tortgan joy shu Toshkent. Bular ham halol magazin, halol ovqat, juda ham zo'r ovqatlari. O'zbekiston. Aslini tushunmadim bu. Qayerdakina? Buni tushunmadim. Juda ham chiroyli qilishgan lekin. Mana mana shu o'sha Silk Road bizni o'sha O'zbekistondan o'tgan katta yo'l bo'ladi, IPAK yo'li. Xitoy orqali ketganda. Tashqarisini olamiz buni. Video qilib. Bu o'sha restoranni ismini olsak yaxshi bo'lardi. Xiyan ekanda. Xiyan bu xitoycha qo'yibdi. Maybe talk Chinese. Bu yerda bu ovqatlari halol go'shtlari. Sertifikatlarini ko'rganman men. Oldin kelib yeganman. Ko'p marta yeganmiz, juda ham yaxshi. Achchiqqina qilib qo'yib berishadi bular ham. Bu yerda sal sovuq o'lka bo'lgani uchun shabada doim odamlar doim issiq kiyinib yurishadi. Va achchiq ham yaxshi ketar ekan. Telefonga kiramiz agar ruxsat berishsa.